Assalomu alaykum futbol muxlislariga. Sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz sizga futbol dunyosidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etadi. Barcha do'stlarimizga iltimos, kanalimiz o'z holiga qaytishi uchun sizlardan 500 ta like so'rab qolaman. Albatta yordam berasiz degan umiddaman. Unda biz boshladik. Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo tomonidan Serbiyaga qarshi o'yinda otib yuborilgan sardorlik bo'yicha xayriya aksionida sotiladigan bo'ldi. Tutto Mercato web tarqatgan xabarga ko'ra, portugaliyalik futbolchi otib yuborilgan bog'ichini stadion xodimlaridan biri olgan, u esa sardorlik bog'ichini Limunda portali orqali auksionda sotishga qaror qildi. Savdodan tushgan pul 6 yoshli bemor bola Gavrilo Jurchevichni davolash uchun sarflanadi. Hozirda bog'ichning auksiondagi narxi 3000 eurodan oshdi. Omadingizni sinab ko'rishni istaysizmi? Omad silkasi kommentariyada birinchi marta ro'yxatni o'tib, hisobingizni to'ldirganda 100 dollar bonus olasiz va pul ishlashni boshlaysiz. Unutmang, promo kod FUT65. Barchaga omad. Endi keyingi xabarimizga o'tsak. Real hujumchisi Karim Benzema Fransiya termasidagi jamoadoshi Matyoga nisbatan qilgan tovlamachilik uchun sud qarshisida javob beradi. Eslatib o'tamiz, Karim sobiq jamoadoshidan yoqimsiz videoni tarqatmaslik evaziga pul talab qilganlikda ayblanmoqda. Sud ishi mazkur masalani 20 va 22 oktyabr kunlari ko'rib chiqadi. Bu haqda Marca nashri xabar tarqatdi. Agar Benzemaning aybi isbotlansa, 5 yilgacha qamalishi mumkin. Bundan tashqari unga nisbatan 75 ming yevro miqdorida jarima solinadi. O'sha muammo tufayli futbolchi 2015 yildan buyon Fransiya terma jamoasiga chaqirilmayapti. Karim sud kuni belgilanganlik haqidagi xabarga o'z munosabatini bildirdi. Nihoyat ushbu sirkni yakunlaymiz deya yozdi futbolchi Instagram orqali. PSG rahbariyati hujumchi Kylian Mbappe'ning ketishiga tayyor va uning o'rnini kim egallashini allaqachon biladi deb xabar bermoqda ABC. Nashrning yozishicha, parijliklar hujumchi bilan kelasi yoz yakuniga yetadigan shartnomani yangilanishiga amin emaslar. Bu holatda futbolchining Real'ga o'tish ehtimoli yuzaga keladi. PSG fransuzni bir yil ichida tekinga qo'yormaslik uchun keyingi transfer oynasida sotishga harakat qiladi. Futbolchi uchun klub rahbariyati taxminan 225 million euro olishni kutmoqda. Ammo Real bunday summani to'liq to'lashga tayyorligi so'roq ostida. Transfer narxini pasaytirish variantlaridan bir bitimga qaymoq ranglar hujumchisi Vinicius Juniorni qo'shish. Manbalarda aytilishicha, fransuz klubi aynan shuni o'ylamoqda. Braziliyalik futbolchi ushbu mavsum La Liganing 25 ta o'yinida maydonga tushib, 3 ta gol va 2 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Real tarkibni Inter va Belgiya terma jamoasi hujumchisi Romelu Lukaku bilan kuchaytirishga qarshi emas. Ispanlar yozgi transfer oynasida futbolchini sotib olishga harakat qilishadi. Qirollik klubi PSG'dan Mbappe va Borussiya'dan Erling Haalandning transferlari o'xshamagan taqdirda belgiyalik Goldorga taklif bilan chiqadi. Ammo futbolchi avval top surgan Chelsea jamoasi ham Lukaku'ga qiziqish bildirmoqda. Hujumchi ushbu mavsumda Milan jamoasi libosida 34 o'yin o'tkazib 25 ta gol va 7 ta golli uzatma amalga oshirgan. PSG yarim himoyachisi Yulian Draxler joriy mavsum oxirida klubni tark etadi deya ma'lum qiladi jurnalist Nikolas Kira o'z Twitter sahifasida. Parijliklar 27 yoshli nemis bilan shartnomani uzaytirish borasida kelisha olmadilar. Shu sababli 30-chi kuni fransuz klubini erkin agent maqomida tark etadi. Avvalroq Londonning Arsenal jamoasi qishda nemisni o'z jamoasiga jalb qilishga urinishlar qilgan. Ushbu mavsumda Yulian Fransiya chempionatining 18 ta uchrashuvida ishtirok etdi va 4 ta gol 2 ta golli uzatma muallifiga aylandi. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.